Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi obzorimizda Jack M4 mashinasini obzor qilamiz. Mashinamiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan, 230 ming kilometr yurgan. Ya'ni Rossiyaga pochta tashigan, odam tashimagan, sveji holatda. Mana bu kilosi almashgan, ichiga o'tmagan rasm videolari bor. Bularni sizlarga ko'rsatamiz. Rasm videolari qolgan joyda umuman kraskasi yo'q, avariya holati yo'q. Mashinamiz motori 100% javob, moy yemaydi. Sveji holatda motorlari ham. Salon qismiga keladigan bo'lsak, salon qismini ko'rsatib yuboramiz. Mashinamiz oilaviyga, dam olishga boradigan zo'r mashina ekan. Roller cruise control, konditsionerlarimiz bor. Jami 9 o'rindiqli mashinamiz. Keyin 90 talik propani bor, 700 kilometr yuradi ekan. Mashinamizni egalari 14.500 dollarga beraveramiz deyapti. Yana sunnatiga muvofiq ozgina o'tib beradi. Buni yangisi hozirgi kunda 230 million so'm ekan. Mavodaga pulingiz oz-moz yetmay qolsa, ya'ni 10 ming dollar bersangiz, qolganini bo'lib berishga ham beradi. Yana bitta plyus tomoni, dovernis orqali ham mashinamizni olsangiz bo'ladi. Ya'ni dovernis ham beriladi.